Bir vaqt qoldirilgan namoz uchun jahannamda 80 ming yil azoblanadi deb eshitdim. Shu gap rostmi? Bismillahirrohmanirrohim. Bu gap xalqning orasida yuradi. Lekin bu haqida bir sahih sanad bilan kelgan aniq ishonchli bir rivoyatni, bir hadisni topa olmadik. Lekin namozni tark etish katta gunoh, gunohi kabira. Unga tavba qilinadi va qazosini inson imkon qadar bu dunyoda o'qishga harakat qiladi.